har kun bir xil emas. Qaysidir kuningiz yorug' bo'ladi, qaysidir kunlari qiyinchilikka duch kelasiz. Agar hayotdagi qiyinchiliklarni yengish kerak bo'lsa, birinchi navbatda har doim o'zimga suyanaman. Birinchi shu kasallik to'g'risida eshitganimda albatta juda ham xafa bo'lganman. U bolnitsada uje bo'ldi, bolangiz olib chiqib ketolmaysiz deyishgan. Oyoqqa turg'izib bera olmaymiz bolangizni. Sohada ishlashni boshlaganimdan keyin o'zimga ishonchim ortdi. Yiqilgan boshga baxt qush qo'nmaydi. Kasb tanlash jarayonidagi turli takliflar o'sha vaqtda har qanday o'smirni ikkilantirib, o'ylantirib qo'yishi aniq, ammo o'sha vaziyatda to'g'ri qarorni qabul qila olish juda ham muhim hisoblanadi. Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati media markazi tomonidan tasvirga olinadigan ayol ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bizning bu galgi qahramonimiz o'sha vaqtda to'g'ri qaror qabul qila olgan va ayni damda ham ota ham ona kasbini davom ettirib kelayotgan podpolkovnik Nargiza Arifxo'jayeva. Arifxo'jayeva Nargiza O'rmanova 1976-yil Toshkent shahrida O'quv mahallasida tug'ilganman. Mani bolaligimdagi xotiralarim ko'proq katta oyim, katta dadam va o'sha O'quvdagi hovlimizdan bog'liq. Chunki ota-onam ko'p ishlagan va mani tarbiyamdan ko'proq oyimnam, o'sha yerdagi tog'alarim, kelinoylarim shug'ullanishgan. Bu kasb tanlashimdan ham bexosta emas. Dadam urush paytlari Toshkent shahar garnizonining boshlig'i bo'lganlar. Tog'alarim ham har xil lavozimda ishlagan, hammasi harbiylashtirilgan yoki qurolli kuchlar yoki ichki ishlar vazirligi xodimlari bo'lishgan. Shaxsan o'zimni onam ham ichki ishlarda ishlaganlar, 35 yildan ortiq ichki ishlar tizimida ishlab, mayor bo'lib pensiyaga chiqib ketganlar. Adam o'qituvchilar. Shuning uchun men hozir mana Ichki ishlar vazirligi akademiyasida ishlayapman, o'qituvchiyamman va shu vaqtning o'zida forma ham kiyganman. Umumiy oilaviy biz hammamiz ichki ishlar xonimlarimiz. Endi yoshligimdan men o'zi styordessa bo'lishni xohlardim, lekin onam men uchun qaror qabul qilganlar o'sha vaqtlarim. Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga ishga kelishimga sababchi ham onam bo'lganlar. Institutga kirayotganimizda o'zi iqtisodiyot yo'nalishini tanlaganman. Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutini menejment fakultetiga o'qishga kirganman. Mutaxassisligim menejment. Shu yo'nalish bo'yicha Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga ishga kirayotganimda moliya iqtisod boshqarmasiga iqtisodchi bo'lib ishga kirganman. Bir vaqtning o'zida sirtqi ta'limda o'qiganman va moliya bo'limida ishlaganman. O'zimni ishimni buxgalter bo'lib boshlagan bo'lsam, oddiy askar qilib ishga qabul qilishganman, lekin 2 yil davomida endi o'zimni ko'rsatganim uchun, ishimni yaxshi olib borganim uchun ofitserlik lavozimiga o'tkazishgan, leytenant unvonini olib, 1999-yildan beri akademiyada ishlab kelyapman. Bizda moliya iqtisod bo'limida boshlig'imiz Kayumova Tatyana Vasilyevna bo'lganlar. Juda ham yaxshi ayol, haligacha faqat yaxshi tomonlarini eslayman, chunki sirtqi o'qiganimdan keyin bizga bir oylab ta'til berishadi, bilasiz, o'quv ta'tili. Bu ish jarayonimdan bog'liq bo'lgan narsa, bir oyga ketib qolsangiz, baribir sizni vazifangizni kimdir bajarib turishingiz kerak, o'zingizga ishlab turishingiz kerak, unaqa hech qachon muammo bo'lmagan. O'qish kerakmi? Bor, o'qishingga borib kelaver, ta'tilingni rasmiylashtirganda hammasini xuddi o'sha yerda o'qishmi, o'qish, keyin kelib ishingni bitiraverasan deb har doim meni qo'llab-quvvatlardilar. Turmush o'rtog'imdan ham shu yerda tanishganman. Turmush o'rtog'im harbiy kafedrada ishlaganlar. Lekin hech kim bilmagan biz uchrashib yurganimizni. To'yga taklifnoma berganimizda hamma hayron qolgan. 2001-yil turmushga chiqqan bo'lsam, hovliga kelin bo'lib tushganman. Ertalab turasiz, hovlini siprasiz, qaynana qaynataga qaraysiz. Keyin turmush o'rtog'ingizdan biriga ishga shoshilasiz, yugurib kelib ishxonada ishingizni bitirgandan keyin soat 5 qachon 5 bo'lar ekan uyga borishim kerak, ovqatni pishirishim kerak. Уже farzandli bo'lgandan keyin baribir farzandlarga qarash kerak, bog'chaga olib borish kerak. Shunaqa muammolar ham albatta bo'ladi. Forma kiygan ayollarga bu narsa qiyinroq, chunki bizda tartib bor. Kun tartibini
saqlashga majburmiz. Teng qilib olib borish qiyin, albatta. Chunki baribir farzandlarni tarbiyasi bilan, meni ham farzandlarimni tarbiyasi bilan ko'proq ota-onam shug'ullangan. Oyjonim qaraganlar farzandlarimga, chunki birga turganmiz. Katta o'g'limni maktabga birinchi sinflarga olib borib yurganlardi. Qo'shnilarimiz bu sizning kichkina o'g'lingizmi deb gapirishgan. Chunki meni ko'rishmagan ham, ertalab vaqtli turmush o'rtog'imdan chiqib ketardim va kechqurun qaytib kelardik. Oyjon ular bilan yetaklashib yurganlari uchun ular 50 yoshliklarida meni katta farzandim tug'ilgan, 50 oyim deb chaqiradilar haligacha. Oyjon qaraganlar katta yordam ular ko'rsatganlar. İş jarayonida shunaqa vaqtlar bo'lganki, keyin ularni bog'chaga joylashtirganimizda ishga agar vaqtli kelish kerak bo'ladigan bo'lsa, endi bog'chada hali tarbiyachilari yo'q. Kelardik endi shu yerdagi qo'rquvchisigami yoki juda bo'lmasa povar ayolimiz bor edi. Ishga vaqtli kelardilar chunki bolalarga ovqat pishirishlari kerak, ertalab 6lardan ishlarga kelardilar, abzada 8da dushanba kunlari razvod bo'ladi. O'sha kunlari lekin qiyinroq bo'lardi, bolani kiyintirib, ertalab uxlayotganda zo'rg'a sudrab olib kelib, bir amallab shu bog'cha pasiga emas, o'sha povar ayolga tashib ketardik-da, keyin ishga kirib ketardik turmush o'rtog'imdan birga. Turmush o'rtog'im va ularning oila a'zolari bu kasbimga hech qachon qarshilik qilishmagan, har doim qo'llab-quvvatlashgan. Forma kiyganimda yoki qanaqadir yutuqlarga erishganimda xuddi ota-onam kabi har doim xursand bo'lib, tabriklab, muvaffaqiyatlar. Mana qaynatam bizda Milliy universitetda professor bo'lib, ko'p yildan beri dars berganlar. Oyjonimiz ham unaqa ishda ishlayapsan yoki qaysidir vazifangni bajarmayapsan deb gapirmaydilar. Ular o'zlari chaqqon bo'lib, agar u bu kamchiliklarim bor bo'lsa, hammasini o'zlari to'g'rilab, tekislab yurardilar. Shunga bo'lsa kerak, turmush o'rtog'imdan unaqa qattiq nizolarga yoki janjallarga hech qachon ishxonamdagi faoliyatim sababchi bo'lmagan. Moliya iqtisod bo'limida o'z faoliyatimni davom ettirmaganim sababi bizda ichki ishlar tizimi reformasi bo'lganida joriy etilgan serjantskiy lavozimlar joriy etilgan. Men oliy toifali mutaxassis bo'lganim uchun kafedraga ishga o'tganman, kabinet boshlig'i bo'lib ishlaganman. O'zbekistonda demokratik jamiyatni rivojlantirish kafedrasida, iqtisodiyot fanlari kafedrasida, kriminalistika kafedrasida ishlaganman, kabinet boshlig'i bo'lib. Keyin o'quv uslubiy boshqarmaga ishga o'tganman, o'qituvchi metodist bo'lib. Hozir o'quv uslubiy boshqarmada katta o'qituvchi metodistman. Ichki ishlar vazirligi akademiyasida 19ta kafedramiz bor. Shu kafedralardagi o'quv jarayonini tashkillashtirishga, o'quv jarayonida duch keladigan muammolarga qanaqadir o'zimizni takliflarimizni berib, ishlarimizni muvofiqlashtirishga yordam beramiz. Undan tashqari o'quv uslubiy kengash kotibi bilan o'quv uslubiy kengashga qo'yiladigan masalalar bo'yicha biz raisimiz, bu akademiya boshlig'ining birinchi o'rinbosari Muzaffar aka Ziyodullayev bilan birga faoliyatimizni olib boramiz. Asosiy vazifalarimiz shu kafedralar bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Ichki ishlar tizimida ko'proq erkak kishilar ishlaydi, ayollar bizda kam, lekin bu tomoni bir tomondan yaxshi ham. Chunki ayol kishini baribir bu ayol kishi deb e'zozlashadi, ko'p yordam berishadi. Shunga xudoga shukr, katta unaqa muammoga hech qachon botga tushar bo'lmaganman ish soham bo'yicha. Oilaviy etishim mumkin. Ikkala farzandim ham yoshligidan nogiron hisoblanadi. Ularni o'zini kasalligi bor-da. Tselyakiya. Qahramonimizning farzandlari aynan ushbu kasallik bilan og'rigandi. Doimiy parhezni talab qiluvchi ushbu kasallik bilan og'rigan bemorlar hech qanday bug'doy mahsuloti aralashgan yeguliklarni iste'mol qila olmaydi. O'zbekiston shifokorlari uchun ham yangi bo'lgan ushbu kasallik avvaliga Nargiza opani ham tushkunlikka tushirib qo'yadi. Ammo qahramonimiz ushbu vaziyatni o'zini qo'lga olib, farzandlari uchun kasallikni chuqurroq o'rgana boshlaydi. Kelib chiqish irsiyat bilan bog'liq bo'lgan ushbu kasallik bemorlardan faqatgina doimiy parhez saqlab yurishlarini talab qiladi va ularda boshqa hech qanday na aqliy, na jismoniy kamchiliklar kuzatilmaydi. Hozirgi kunda qahramonimiz boshqa onalar mendek qiynalmasin deb Telegram ijtimoiy tarmog'ida Dieta nomli guruh ochgan va u yerdagi kasal bolajonlarning onalari uchun yaxshi maslahatchi va ko'makchiga aylangan.
Bu kasallik o'zi boshqa yo'l bilan davolab bo'lmaydi. Bir umrlik kasallik hisoblanadi. Dorilar ta'sir qilmaydi, faqat diyet o'shish, non yemaslik kerak. Shu bilan faqat guruchdan boqishga o'tganman bolamni. Guruch qaynatardim, guruch pishirardim, osh damlardim, mastava qilardim, faqat guruchli ovqatlar yegan. Shu bilan oyoqqa turib ketgan, xudoga shukr. Hozir mana 20 yashar bo'ldim. Turmush o'rtog'im mana 20 yil xizmat qilib, hozir nafaqaga chiqdilar. Nafaqaga chiqishdan oldin o'sha qaror qabul qilishdan oldin shuni muhokama qilganmizda shunday aytdilar, sen ish faoliyatingni davom ettiraver. Ular vaqtli kirganlarda ichki ishlagan. Men bo'lmasa o'zim shu bolalarni tarbiyasi bilan ko'proq o'zim shug'ullanaman deb o'z zimmalariga olganlar shu mas'uliyatni. Hayotda bitta shiorim bor. Aytishadiki, agar yoningda oldingda eshik yopilgan bo'lsa, yaxshilab qaragin. Alloh taolo baribir oynani ochib qo'ygan bo'ladi deb. Shunga birinchi shu kasallik to'g'risida eshitganimda albatta juda ham xafa bo'lganman. Lekin sekin-sekin shu narsaga kelganmanki, mayli ular non yemasa ham, zato bizadan toza mahsulot yeyishadi. Har doim tabiiy mahsulotlar iste'mol qilishadi. Har doim ularga eng yaxshi, eng sara narsalarni olishga harakat qilamiz. Shu jihatidan bizadan yutuqqa ega ular. Katta o'g'lim u ko'proq til o'rganishga qiziqadi. Yoshlikdan ismi Komolxo'ja. Katta o'g'lim ismini ham bizani adajonimiz qo'yganlar. Komol inson bo'lsin deb. Har tomonlama barkamol rivojlansin deb ismini Komolxo'ja qo'yganmiz o'sha vaqtlari. Muloqotda bo'lish yaxshi ko'rardi boshqa odamlar bilan kichkinaligini va onlayn internet orqali topshirdik hujjatlarimizni Vistula universitetiga. Bir martadan kirib ketdi va o'sha yerga o'qishga ketgan. Hozir mana 1 yil bo'ldi. Fevral oyida 1 yildan oshdi. Undan tashqari u til o'rganish qobiliyati yaxshi bo'lgani uchun polyak tilini ham o'rganib oldi. O'zi ko'proq ingliz tilida muloqot qiladi. Polyak tilini ham o'rgandi. Hozir ikkinchi til sifatida fransuz tilini ham o'rganayotgan ekan. Kichkina o'g'lim lekin aksi. Kichkina o'g'lim juda ham sho'x. Maktablarga bormasdan yoki o'rtoqlarimdan ko'chada yurishni ko'proq yaxshi ko'radi. Ularni balkim yoshi shunaqadir, hozir 15 yashar bo'lgan. Kompyuter o'yinlariga qiziqadi. Adasimdan ko'p vaqt o'tkazishadi ular. Hozir ko'proq o'sha adasimdan shug'ullanishyapti. Ishga kelsam, o'sha uydagi qanaqadir muammolardan yoki o'sha tashvishlardan o'zimni qanaqadir xoli his qilib, ish jarayoniga sho'ng'ib ketaman. Shu sohani tanlaganimdan hech qachon afsuslanmaganman, chunki shu sohani tanlaganim bilan, mana forma kiyganim bilan aytganimdek, yo'nalishim mutaxassisligim o'qishimdan bog'liq bo'lgan. Menejmentni bitirgan bo'lsam, bu yerda iqtisodda ishlaganman va hozir mana o'quv uslubiy boshqarmada ishlayotgan bo'lsam, bu ham baribir boshqaruv. Boshqaruv jarayonimdan shug'ullanamiz. Ichki ishlarda bu tizim o'ziga yarasha qiyinchiliklar bor, lekin hamma joyda shunaqa. Men o'ylaymanki, boshqa kasb egasi bo'lganimda ham har kun bir xil emas. Qaysidir kuningiz yorug' bo'ladi, qaysidir kunlari qiyinchilikka duch kelasiz. Agar hayotdagi qiyinchiliklarni yengish kerak bo'lsa, birinchi navbatda har doim o'zimga suyanaman. Meni onam 2013-yil rahmatli bo'lganlar. Shuning uchun birinchi yordamchimiz, baribir birinchi dardkashimiz onam, har doim onamiz bo'ladi. Ularni yo'qotganimdan keyin ko'proq o'zimga suyanishga o'rganib qolganman. Onam ichki ishlar xodimi bo'lganlari uchunmi yoki o'zlarining xarakterlari shunaqa bo'lganmi, nam-nam kam gaplashganlar o'zi azaldan. Faqat shu nafaqaga chiqqanlaridan keyin ko'proq muloqotda bo'lganmiz. Onam ko'krak saratoniga duch bo'lganlar. Ko'krak saratonimdan kasal bo'lib, operatsiya vaqtlarida ularni oldida qolardim. Eng ko'p gaplashgan vaqtlarimiz o'sha mahal bo'lgan. Shundan juda ham afsuslanaman ko'p vaqt ular bilan o'tkaza olmaganligimga. Agar vaqtni orqaga qaytarish mumkin bo'lganda, ko'proq vaqtimni shu ota-onamdan o'tkazardim. Onam oldida. Onamni juda ham sog'inaman. Lekin sus bu narsani qaytarib bo'lmaydi. Shuning uchun hozir aytganingizdek, men o'g'limni ham sog'inib
o'ylayapman qachon keladi. Xudo xolasi, lekin aytmaganman mana 3 oy hozir rejalashtirdi, chet elga ketaman, o'sha yerda almashtiraman o'qishimni, boshqa joyda o'qiyman, ona kela olmayman deganda, yo'q kelganda hech qachon gapirmaganman. Mayli, ishingni rivojini bersin. O'sha yerda hozir yo'nalishing bo'yicha ta'lim olasanmi? O'sha qo'yilgan maqsadga iloyim erishgin deb har doim qo'llab-quvvatlayman uni. Shu sohada ishlashni boshlaganimdan keyin o'zimga ishonchim ortdim. Katta yutug'im mana 8-mart xotin-qizlar bayramiga kelayotganimda telefon bo'lib qoldi menga. Nargiz opa, siz taqdirlanganlar ro'yxatida borsiz deydi. Vaqtliroq aytmaysizmi meni xabarim ham yo'q desam, yo sal vaqtliroq keling iltimos deydi-da tarbiyaviy bo'limdan telefon qilishdi. Kelganimdan keyin shu birinchi qatorlarga o'tkazib qo'yishdi. Buyruq o'qilgandan keyin mana shu 2 darajali benuqson xizmatlar uchun ko'krak nishonidan taqdirlandi deb o'qishganda men uchun katta surpriz bo'lgan. Men bilmaganman ham, kutmaganman ham bu narsani. Ayollarga maslahatim, yiqilgandan keyin tezroq oyoqqa turishga harakat qilish kerak. Yiqilgan boshga baxt qush qo'nmaydi. Shuning uchun mag'rur bo'lib, boshni ko'tarib, hayotni davom ettirish kerak.